Esimda xato bilan yozardik har bir so'zni maktab payti do'stlarim bilan ko'chada shomgacha shunchaki daydib yillar o'tganin sezilmasdan manzil sariltadi vaqt hech kimni ayamasdan beshafqat qaritadi bulutlar tarqadi mana keldi bahor qushlar sayradi kimlarni topishtirib va kimlarni ayiradi kecha o'qigan qizlarga bugun boshpana salon chunki endi maktab xayr katta hayotga salom unutilgan sinfdoshlar hatto gurpadoshlarim va har kim o'z haqida qayg'urishlar endi boshlanar va bolalik do'stlaring bitta xabar biz tugadik yangi notanishlar sanga yaqinroq akavkadek eski hayotimdan balki xayolan to'yganmalik Nokiyada bo'lsa ham videoga saqlab qo'yganman va misini topshirishda tan olaman kam bo'lardim Nokiyada screenshot qilishni faqat men bilardim Esimda erta turish uchun internetdan o'zimni tiyishib ko'rardik darsdan qochganlarni kalta kiyishib so'rardik har xil bahonalar uyga javob berishin o'qituvchini mot qilardik o'zaro kelishib 6 soatiga deyarli daqomasdim hatto och qolganimda bufetdan qarzga non basib sinf rahbarimizni nimalardir qilib ko'ndir kim birinchi borsa siz da'vat qilib qo'yardi kontur onda sonda qo'shni sinf bilan o'ynab interes va sehrgarlik bo'lib tuyulardi bizga klinteresno Balki hozirgidan ko'ra biz beg'ubor tuyulardik kim sigaret cheksasan tez olasan deb kulardik hech qanaqa telegram biz anketa to'ldirardik vaqti kelsa o'qituvchini ham kuldirib o'ldirardik yaxshiroq diskameyka bizga begona divan anketachi qizni topsam anketalarni so'rayman esimda kundalikni hamma yashirgan o'sha paytlar bitta mar topilmaguncha bir-birimizni ayblab borja va o'yin sefarru yokachka degan saytlar esimda ummonni bolalar yoqtirmagan o'sha paytlar Beg'ubor sutkalarda, qor o'ynab kurtkalarda, yurardik eski havorang sovet mashrutkalarda, zebra ruchkalardan zvonok qutqarardi, esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda, sevgi izhor qilishlar unutilmas ay bo'gandi ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hay bo'gandi, statuslar qo'yish uchun o'kiradigan sayt bo'lardi, toki aql kirganida hamma yurak may bo'gandi. Qorsiz o'tgan yangi yilni yangi yil deb tanimasdi. Yugurib o'tardik svetoforlar sekund sanamasdi. Qad ko'targan daraxtlarni negadir tekislagandi. Eski yomon xabarida sanoying izlagandi. Neligini his qilgandik getada zo'rlikni. Ko'rinishi esimda sariq 50 so'mlikni. Balki hozir gapiramiz yoshlarga qarigandek. Jaloliddin Manguberdini tangadan tanigandi. Yo'qolib ketdi akon qo'shiqlar bemazadir. Agar taqqoslasam hatto gaz vadalar bemazadir. Boomerdan bilgandik Har bir uyda bitta DVD va bitta GNP Wi-Fi paydo bo'lganda o'qigan edik Wi-Fi Bluetooth'dan narsa tashab zagruzga sekin to'lardi Har bir domda ko'ngli ochiq rus babulalar bo'lardi Ko'rlarda seriallar qo'ni qo'shninikida Qish sanatasiga yaqin ayollar panikada Balki hozirgi yoshlar bilishganida hech yo'q Yo'q faqatki biz bilamiz kimligini milisio Telefonda ilon o'yin yutolmasdik hech ham Bizni super qahramonimiz ko'ngli ochiq Jackie Chan Us ota yo'l avtobuslar juda ham kam bo'lardi Hamma ham futbolda Ronaldinho desa tan olardi Ko'chalarda artizandan suv oqardi ichishardik Line operatori bilan doim o'ynashardik Bizga tuyularmidi yoki rostdan to'q yashardik Uyda yolg'iz boshlansa har ishimizni tashardik Chiroq o'chganida sham bilan o'ynashib o'tirgandik Haq va yo spring suvini avtoritet deb bilgandik Avtoritet telefon 6300 bo'lgan Bizda eng zo'r stand-up faqat hoji boy bo'lgan Bugunlarim ham o'tib ketadi xuddi qora kino Unutilamiz go'yo unutilganidek domino Axir hayotda hech nima qilishga hali ulgurmading Topganing bitta do'st va shu ham X betadin Va kuzatgan fasllar almashishin tomosha qilgan Va bir o'zim emasman bilib turib xatolar qilgan Va balki paytlar ham keladi uyg'onib erta azon Qariganda tengdoshingni izlaganidek sarson Biz o'sha avlod bolalikdan sirozu qarigan Va yillar o'tib do'stini ham zo'rg'a eslab tanigan Va bizni eng sevimli o'yinimiz bekinma cho' bo'lgan Va bizni bolalik valyutamiz bu naklayka bo'lgan Love is to'plaganidik 100 raqamini oqtarib Va boshqa dvorlarga borganidik raqib oqtarib Lekin hozir hamma internetga devona bo'lgan Megabayt degan so'z hatto bizga begona bo'lgan
Beg'bor sutkalarda, qor o'ynab kurtkalarda, yurardik eski havo rang sovet mashrutkalarda, zebra ruchkalarda, zvonok qutqarardi, esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda, sevgi izhor qilishlar unutilmas hay bo'gandi, ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hay bo'gandi, statuslar qo'yish uchun o'kir degan sayt bo'lardi, toki aql kirganida hamma yurak may bo'gandi.